Bugun Do'stlik tumani axborot kutubxona markazi xodimlari Do'stlik tuman tarixiy muzeyida bo'lib, muzey bilan yaqindan tanishdilar. Ma'lumot sifatida aytib o'tish joizki, ushbu tarixiy muzey 2024 yil 8 may kunida o'z faoliyatini boshladi. Muzey shinam, zamonaviy ko'rinishda bo'lib, u yerda qariyb 53 yillik tuman tarixi yaqqol aks ettirilgan. Muzey xodimi sayohat avvalida tumanda shu davrga qadar tumanni boshqarib rahbarlik qilgan hokimlar fotosuratlari va ma'lumotlari bilan tanishtirdi. Muzeydan joy olgan barcha eksponatlar o'z tarixiga ega bo'lib, deyarli barchasi tuman aholisi tomonidan sovg'a tariqasida hadya qilingan. Muzeyda nafaqat Do'stlik tuman aholisining boy tarixiy manbalari joy olgan, balki Qirg'iziston prezidenti tomonidan sovg'a qilingan Qirg'izcha milliy gilam va qadimiy qamchi ham tarixiy muzeydan joy olgan. Bundan tashqari tuman tarixi aks ettirilgan kitoblar mavjudligi ham quvonarli holatlar. Albatta, tumanimiz qahramonlarining bugungi kunda hurmat ehtirom bilan e'zozlanishi, ularning cho'lda bo'ston yaratganligi biz uchun, kelajak avlod uchun faxr tuyg'usini namoyon etadi. Eng asosiysi, muzeyning tashkil qilinishi tuman aholisi uchun, kelgusi avlod vakillari uchun ajoyib meros sifatida qadrlanadi. Shunday ekan, barcha tumanimizda yashaydigan har bir fuqaro albatta bu tarixiy muzeyga borishib va tariximiz haqida yaqindan tanishishini istab qolgan bo'lar edik.